Lekin iOS yagona platforma batareyangizni ob'yomi tushganligini foizda ko'rsatadigan. Samsung boshqa joylarda ko'rsatmaydi-da. Nima? Samsungda Yomix yo'q? Hozir men shu videoda isbotlab beraman Samsungda Yomix borligini va Yomixni ko'rsatishini, qancha qolganini ko'rsatishini isbotlab beraman. Agar isbotlay olsam, videoga bir dona like bosib, eng yaqin do'stingizga, ya'ni Samsungchilarga jo'natib qo'yamiz. Samsung Redmi'lar ular shunchaki telefon emas. Qaranglar, hozir birinchi bo'lib telefon nastroykasiga kirganimizda, telefon oxirida telefon ma'lumotlari bor. Telefon ma'lumotlarida bu yerda akkumulyator haqida ma'lumot bor. Mana bu yerda aytayaptiki, Yomix deyapti. Yomix 3400. Demak, telefonning batareyasining quvvati aslida 3400 standart holatda. Endi qancha qolgan? Mana hozir ko'rsataman. Mana bu yerda qancha qolganini ko'rsatadi. 3300. Demak, 100 ketgan hozir Yomix tushgan telefonda. Mana bu telefonda ham qaranglar, hozir 5000 amperda. Bu yerda qolganini hisob esa 4855.